assalomu alaykum kanalimizning muhtaram obunachilari va bizni doimoy kuzatib boradigan aziz obunachilar e, mana talablaringizga binoan yana e, gomuslarimizni chiqaryapmiz e, bitta olib kelganimiza yaqinda menimcha e, bir 5 oy atrofida 6 oy atrofida bo'ldi e, mana bu 3 ta işte bo'ldi hozir bular juda ham ko'p bo'lib to'libdi xudo xolasa endi e, bu gomus biogomusni sotasizlarmi chorchangdan ham ushbu biznesni o'rgatasizlarmi qanaqa qilib rivojlanadi bu biznesni rivojlantirganimizdan keyin gomusini sizlar sotishga yordam berasizlarmi degan savollar kelibdi xudo xohlasa biz sizlarga chovorchani sotsak xudo xohlasa gomusni ham sotishga yordam beriladi sizlarga hozir chuvorchalarni tushuntirib o'taman bu biznesni etapma etap qanaqa etap, daromad olish haqida va qancha daromad bo'lishini eng minimalniy summalarini sizlarga aytib o'tishga harakat qilamiz videomizni origacha tomosha qilinglar telefon raqamlarimizni yozib qo'yamiz aloqaga chiqinglar telefon qilsanglar biznes haqida ham ma'lumot beramiz va kvadratari qancha necha pul bilan boshlasa bo'ladi shular haqida sizlarga ma'lumot berib o'tamiz telefon nomerlarimizga aloqaga chiqisha mumkin ho'p mana aziz obunachilar ko'rib turibsizlar biznesni boshlash uchun katta joy kerak emas mana shunaqa bu yer ham огородga qilingan mana shu agarod agar u yerda mevalar ham bor mevalarni yonida qilsanglar mevalarga juda ko'p foyda tomonlari rosa ko'p bo'ladi olasizlar mana shunaqa terasizlar man hozir qaranglar chvalchana mana shu yerka ham chiqib qolibdi mana ko'rib turibsizlara shunday terasizlar ichiga go'ngni solasizlar endi go'ngni solish uchun birinchi go'ngni yuvib olish kerak bo'ladi birorta chekkachaga qo'yib suv sachib yuvib olasizlar anaqasi ichiga kirib ketadi keyin axlatlari keyin buni ajratib olganingizdan keyin sachasiz shuni hozir bu tayyor bo'lgan gomis buni elab olsak bo'ldi hozir mana chuvalchanlarimiz sotiladi e, gomosiga xaridor bor endi gomisini hammasini hozir elab turib sotarishimiz kerak xaridor kelsa aniq beramiz beraveramiz inshaalloh. Mana e, bitta shalakaalandida qilib turib sajaslar, keyin qishicha e, mana shunaqa paholda tursa yaxshi yozda ham paholda tursa butoon chuvalchanlarga unaqa yorug'lik shart emas Qorong'i bo'lib turish uchun bu o'zimizni biznes hozir bittasi mana mana shu yerda oltmish kvadratdan uchta bo'lsa a bir yuz sakson kvadrat atrofida chovchangimiz bor tayyor sotuvga qancha desanglar qayerga desanglar yetkazib beramiz hozir endi buni gomisini e, dubayga arabistonga e, nama qiladi eksport qilinadi shu eksportlarni gaplashilyapti hammasi chekkaga chiqyaptida hozir bular <laughs> ham qochib ketmasa bo'ldi eng haligi e, zich holatdagi chovolchalar kimlardir endi e, buni uch milliondan ham sotyapti ikki milliondan ham sotyapti bizda bir yarim million so'mdan mana bemalol telefon qilsanglar xudo xohlasa sizlarga qo'limizdan kelgancha ma'lumotlar berib o'tamiz hozir mana yorig'i tushgani uchun ichiga kirib ketib qolibdi ochamiz mana ko'rib turibsizlar turibsizlarchichli bu tomon mana ochilgandan keyin manabosha bunaqa emas qarang bunga hozir mahi zich o'ta zich to'rt million so'mdan olsanglar ham achinmaydigan chovachalar mana ko'rib turibsizlara qanaqa zich holatdaligini shunaqa aziz obunachilar o'zimizni biznes daromadi harakat qilsanglar bo'ladi hozir mana odamlar bu yildan boshlab gomsgaam ancha tushunib qolishdida bog'larga ham ko'chatlariga ham kartoshka ketadiganlar ham shulardan so'rayapti shordoniga pomidorlarni taylariga o'tgan safar elab berolmadikda buni narsalarimiz tayyor bo'lmadi ikki ming so'mdan xaridor keldi bunga o'zimga telefon qilib ana qilishdi faqat beroolmadik chunki tayyor emasdi elamaganisdik shuning uchun shunaqa sotishni o'ylamanglar muammosi yo'q qanaqa e, e, muammo chiqib qolsa misol sotishda o'zimga telefon qilinglar tanisanglar o'zim mana muhammad sodiq e, vodiy abzor kanalini admini bu tomon ham mana, mana tayyor zo'r biznes biz hozir juda oz bilan boshlanganiz mana uchta bo'ldi ancha berildi shunaqa aziz obunachilar misol uchun deylar hozir sizlarda besh yuz dollar pul bo'ladigan bo'lsa uch kvadrat olsanglar to'rt yarim millionga uch kvadrat olib endi besh yuz ming so'mga go'ng olasizlar shlakablok olasizlar yoki bo'lmasam Şu edbiremas bir million so'm atrofida shlaka bilan gunga pul tiksanglar shu 500 dollar bilan boshlab bir necha oylardan keyin 3-4 oylardan keyin shu 10 million 15 million daromad qilsanglar bo'ladi Sotishingizga qarab buni parvarishlashga qarab endi odamlar shunaqa aytyaptiki tashlab qo'ygandan keyin qaramasanglar ham bo'laveradi deyapti u qaramasa bo'lmaydi bunga qarash kerak hamma narsaga qachonki e'tibor berib qilishni boshlaganingizdan keyin shu narsa daromad olib kelishi boshlaydi endi uni tashlab qo'yib qaramasa bo'lmaydi bitta odam mana shun bilan ovora bo'lgani yaxshi shu ovora bo'lib shuni qaralsa yoz ichida suvsashib turadi hozir suv kerak emas chunki yomg'ir ham o'zi yetkazib turibdi endi bu molni go'ngidan boshqa ana nimalar deyishibdi bunga yana anaqa ham berildi qozon rosa zo'r bo'larmikan qozonga rasa tuxum qo'yar ekan bunga. Xo'p. g'ozon mana shunaqa ke... daraxti baklarini bersanglar ham bo'laveradi endi piyoz po'cha bilan ham qilishyapti şey ekan piyoz bo'cha endi nima chirisa hamma narsa bo'laveradi chiriydigan mm -hmm. narsani yeb tashlaveadi bu o'zini organizmidan o'tkazib gomusga aylantiradi yana to'liqroq ma'lumot olmoqchi bo'lsanglar ozim bilan gaplashmoqchi bo'lsanglar telefon aloqaga chiqinglar Sizlarga qo'limizdan kelgancha tushuntirib o'tishga harakat qilamiz